qo'llasin, qo'llasin yaratganigam. O'zidan o'zgaga muhtoj qilmasin. Oxirgi bir kunlik umring qolsa ham, hayotda hech kimga kuning qolmasin. Bandasin qo'llasin yaratganigam. O'zidan o'zgaga muhtoj qilmasin. Oxirgi bir kunlik umring qolsa ham, hayotda hech kimga kuning qolmasin. Kimlardir nol berib kesatmog'i bor, ko'ksinga tiq qadab eslatmog'i bor. Kimlardir nol berib kesatmog'i bor, ko'ksinga tiq qadab eslatmog'i bor. Sen kim eding deya o'zlatmog'i bor. Hayotda hech kimga kuning qolmasin. Sen kim eding deya o'zlatmog'i bor. Hayotda hech kimga kuning qolmasin. Otning peshonasiga faqat yaxshilik qilish bitilgandir. Davron aka, bir narsa so'rasam maylimi? Xo'p. Siz bilan har safar keladigan qiz bor-ku. Marjonami? Shunaqa bo'lsa kerak, ismlarini bilmayman. O'sha sizga kim bo'ladi? Yaqin insonim. Juda ham yaxshi qiz. Menga ko'p yordami tegadi. Xullas, u meni psixologi. Mayli Davron aka, yaxshi etib oling. O'zingiz ehtiyot qiling. Kimga gal bunaqa ovora bo'lishi shart emas. Hamma narsam bor, rahmat. Yaxshimisan? Yaxshi. Bu yerda nima qilib yuribsan? Har holda seni qidirib kelmadim. Biror ishing bormi? Yo'q, bo'ldi. Keyin hal qilaman. Marjona. Bizni kechirasiz. Hiç narsa qilmadim? Yo'q. O'zim ochaman, darrov tur. Chiq. Tushunmadim. Sen nimaga meni qilyapsan? Men seni jahlingni chiqaradigan ish qilmadim shekilli. Sen baribir tushunmaysan meni. Davron aka, psixologingiz ketib qoldimi? Agar mana noto'g'ri tushungan bo'lsa, o'zim tushuntiraman. Shart emas. Keling aka. Qani, keling, kelavering. Assalomu alaykum. Yaxshi o'tiribsizmi? Tuzumisiz? Assalomu alaykum. Onajon, shu bola ikromni topib beraman, deyapti. O'shanga olib keldim. Ikromjonni topib ber menga. Onajon, topib beradi xudo xohlasa. Xavotirmang. Ikromjonni topib bermang. Bo'ldi, onajon. Onajon, o'zingiz bosing. Xudo xohlasa tinchlaning, yaxshi bo'ladi xudo xohlasa. Onajon, yana mazingiz qochib qoladi. Xudo xohlasa topib beradi onajon. Men tashqariga chiqib turaman. Bolam. Topib beradi onajon. Xudo xohlasa yaxshi bo'ladi. O'zingiz bosing onajon. Kiromjonni topib ber. Onajon, yaxshi bo'ladi deyapman-ku. Topib ber. Onajon, hozir kelaman.
İkromjon. Nega oyini tashab ketding? Ko'rdingizmi onam ahvollarini? Ancha yillardan beri shu kasallik bilan og'riydilar. Hech bu dardni davosini topolmayapmiz. Mayla. Kezima o'zim top beraman. Agar o'tirib bo'lsa, sochidan bitta tola ham to'kilmaydi. Aha. Rahmat aka sizga. Rahmat. Rahmat. Ho, qalaysan? Yaxshimisan? Yaxshimisan, Zebo? Yaxshimisan? Yaxshi yuribsan? Ha, rahmatki, o'tir. Ishlaring yaxshimi, Zebo? Yaxshi yuribsan? Ha, Xudoga shukr, yaxshi. O'zing yaxshimisan? Zebo, bizga yangiliklar yo'qmi? Bo'p qoladi, Nafisa. Men ham kutyapman, to'g'risi. Oldinda xijolat bo'lib qoldim. Boyagina telefonda gaplashdim. Zebo, shuni tezroq hal qilsak bo'lardi-da. Nimagadir mamtim g'ash, Zebo. Shu bekor oldindan berib qo'ydikmi deyman. Bilasan, bu mani pulim emas, Bobur akamni pulida. Ruxsatsiz olganman buni. Ertaga buni joyiga qo'yib qo'yishim bor. Agarchi Zebojon bilib qolsalar, qiyomat qoyim bo'ladi, qiyomat bo'ladi, o'rtoq. Uf, nimadir qilaylik, bir nima o'yla, o'tirmagin, tur. Qara, qancha vaqt o'tib ketdi? Yana qancha kutish kerak, Zebo? O'zi bor narsami yo yo'q narsami? Samonga ishonmayapsanmi, Nafisa? Xavotir olma. Necha yillik qadrdonimsan? Men seni pullaringga qarab qo'ygan joyim yo'q. Hamma pullaringni topshirganman o'sha odamlarga. Yo'q, sen tushunmading. Men seni olding demayapman. Shunchaki o'sha odamlarga ishonsa bo'ladimi, yo'qmi? Menga shuni aytgin. Men senga yomon odamlarni taklif qilmayman-ku, o'rta. Bo'ldi, bugun hal qilib beraman. Shunaqa qilgin. To'g'risi, kechalari uxlolmay chiqyapman. Men ham uxlay, baraka topgur. Hal qilib bergin. Xo'p, bo'ldi, hal qilamiz, xavotir olma. Ko'yning to'q bo'lsin. Azamat aka, Azamat aka, yaxshi joylashib oldingizmi? Biz tomondan kamchilik yo'qmi? Yo'q. Hammasi joyida. Sizga katta rahmat, Razjaxon. Rahmat. Arzimaydi. Azamat aka. Azamat aka. Meni issiq ko'lda, quruq meva ishlab chiqaradigan fabrikam bor. Cho'ng fabrikam bo'lganim. Fabrika katta bo'lgani bilan uni katta muammosi ham bor. Xo'sh, nima muammo ekan? Mening fabrikam Qirg'izistondagi eng katta fabrikalardan biri. Bizdagi yetishtirilayotgan mevalar bizni fabrikamizni baribir ta'minlab bera olmaydi. Sizni bo'lsa, O'zbekistonda tanishlaringiz ko'p. Agar men xohlagan mevalarni yetkazib bersangiz, bu biznesda siz ham, men ham yaxshi daromad olishimiz mumkin. Raziyaxon. Meni do'stim yo'q. Meni do'stim ot. Sizning muammoingizni esa meni bir o'zim hal qilaman. 10 nomard do'stingdan bitta cho'loq ot yaxshi demoqchisiz-da? Maxtum qulini yaxshi bilar ekansiz. Yoshligimda juda ko'p kitob o'qigan. Hozir ham vaqtim bo'ldi degunicha kitobni qo'limga olaman.
Men Abdulla Qodiriyni o'tgan kunlar asaridagi Zaynabni yo'qlayman. Axir aldagi baxtli bo'lganga haqqi bor edi. U ham baxtli bo'lishga haqqi bor edi. Men yoshligimdan O'tkir Hoshimov va Chingiz Aytmatovning kitoblarini ko'p o'qiganman. Menga Chingiz Aytmatovning sarv qomat dilbarimdagi Xadicha yoqadi. Aselchi? Asalchi? Asal Ilyosni boshiga ish tushganda boshqasiga tegib ketaverdi-ku. Xadicha esa garchi Ilyosga erisha olmagan bo'lsa ham unga sodiq qoldi. Yaxshi qiz. Gaplashmasak bo'ladimi? Tinchlikmi? O'tgan gal kafeda ko'rganimda kayfiyatingiz o'g'ida. So'ramoqchi bo'ldim, lekin so'ra olmadim. Nimani so'ra olmadingiz? Sizni tanimadim-a? To'g'ri, siz meni tanimaysiz. Endi tanishamiz. Bir narsani bilsam bo'ladimi? Hayotingizda qanaqadir katta muammo bo'lganmi? Juda ham tushkunlikdasiz. Siz g'alati ekansiz. Nima men ko'chadan kelgan har bitta odamga hayotimni, muammolarimni gapirib berishim kerakmi? Mani to'g'ri tushunmang. Mani sizga nisbatan yomon niyatim yo'q. Mani niyatim jiddiy. Qanaqa niyatingiz bor bilmadimmi? Lekin sizga bitta maslahatim. Mana deb behuda vaqtingizni sarflamang. Sog' bo'ling. Voy, dadasi. Shunday oila Şu ahvolga kelib qoladi deb kim o'ylabdi deysiz? Onasi. Men hammasidan ham Qodir do'stimga achinaman. Bechora bolalikdan ko'rgani faqat g'am tashvish. Boburxonchi ukasi, kelini, buvisini uydan haydab yuboribdi. Nima? Bu bola esini yeb qo'yganmi o'zi? Boburxonda ayb yo'q. Bu bechora xotinidan kuygan. Hammasiga o'sha xotini sababchi. Mana, oxiri shu kunga ham yetib kelishibdi. O'z uyidan ukasini haydab yuboribdi. Haqiqatan ham Bobur ko'z oldimizda katta bo'ldi. Tarbiyasi havas qilsa arziydigan bola edi. To'g'ri. Agar xotinni shu kuyga solgan bo'lsa, bechora hech kimga dardini ayta olmagan. Ishxonaga chaqirdim, gaplashdim. Xo'sh. O'z ukamni uydan haydadim. Endi na akalik, na otalik hurmatim qoldi deb o'zini yeb tashlayapti. Keyin azgina urushib berdim. Keyinchi sizni tushundim deb chiqib ketdi. O'zingiz ham bir gaplashib ko'rsangiz bo'lardi. Har holda begona bola emas. Mayli. Mayli onasi. O'zim topib gaplashaman. Qodirxon do'stim, Qodirxon. Qo'rqitganingni qara. Shunaqa ham gap gapirasanmi? Kapalagim ichib ketdi-yu.
O'zingiz meni tushunmadingiz-da? Nima deysan? Tushuntirish kerak edi shuni. Bilasan-ku, jahlim tez. Xo'p. Xo'p. Alo. Tohir, qayerdasan? Ko'chada edim. Nima gap? Tinchlikmi? Menga qara. Anu ish tez-tez hal qilishimiz kerak. Qachon bo'shaysan? Bir soatlarda bo'shayman. Bo'pti, tezlash. Har doim joyda kutaman. Xo'p aka. Nima gap, tinchlikmi? Ha, tinchlik. Uyimdagilar. Uyga vaqtliroq qaytgin deyishyapti. Bo'lmasam, uyga keta qoling. Shuna qilamizmi? Ertaga ko'rishamiz unda. Ertaga o'qishga borasanmi? Yo'q, ertaga yakshanba-ku. Ha, yo'q-a, shunaqa degin. Bo'pti, ketdi unda. Aha, xo'p. Keyin mashinani bir yudirib qo'ygin, xo'p? Bo'l. Alo. Assalomu alaykum. Kim bu? Assalomu alaykum, quda qolam. Rahmat. Rahmat, o'zingizlar yaxshimisizlar? Quda bo'lam yaxshimilar? Jiyan qalay, yaxshimi? Ha, bemalol olaman, gapiravering. Nima? Qayerga chiqib ketdi? Xola. Unda bundoq gap. Bu gaplarni hech kim eshitmasin. Shundoq ham katta oyimni ahvollari yaxshi emas. Tog'imni ham ahvollarini bilasiz. Xo'p, men ilojini qilaman. Xo'p, mayli Xudo xola, kelinglar. Xo'p, jiyanga salom ayting. Xo'p. Tinchlik, Bahrom aka. Tinchlik, Xudo xola tog'a ahvollarini so'rayapti. Maftun yaxshi ekanmi? Ha, yurgan ekan, yaxshi. Ha, unda yaxshi. Davron, sen bo'lmasa tog'a mollarga o't. O'sha yerda ko'rishamiz. Men yemxonada ishim bor. Xo'p, bo'ladi. Xo'p, yaxshi. Bora qol. Kamron, Kamron. Azamat aka. Labbay. Sizga aytgan fabrika mana shu bo'ladi. Vaziyaxon, tabriklayman.
Juda katta ish qilibsiz. Yuringiz, fabrika. Marhamat, yuring, ichkariga kiramiz. Qani. Alo, assalomu alaykum bujon. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom, ona qizim. Tuzuvmisan? Qiynalmayapsanmi? Yaxshi, rahmat. Nega ovozing xomish? Yo ering bilan urushdingmi? Yo'q, hammasi joyida. Sizni sog'indim, bujon. Juda ham ko'rgim kelyapti. Yig'lama. Senga hozir yig'lash bo'lmaydi, bolangga ta'sir qiladi, bolam. Yig'laganim yo'q, bujon. Sizni sog'inganim sabab. Hozir o'zingni ehtiyot qil. Bunaqa payt qattiq asabiylashish mumkin emas. Xo'p, bujon. Akam yaxshimilar? Yaxshi yuribdilar, bolam. Aki seni ko'rishga bormoqchi edi. Men hadib boravermagin deb qo'ymadim, bolam. Nega kelaversinlar? Ularni ham ko'rgim kelyapti, sog'inib ketdim. Endi ko'p telefonda gaplashmaymi, bolam? Bu joning ko'rsalar jahllari chiqadi. O'zingni ehtiyot qilgin, bolam. Xo'p, bo'ladi, bujon. Bo'pti, qizim. Bu jonga alohida yashayotganimizni aytmadingmi? Yo'q, bilishlarini xohlamadim. Yaxshi qipsan. Aytmaganingdan maqulroq. San o'ylama, tez orada yana hovliga qaytamiz. Xo'p. Ey, yashang. Rahmat. Rahmat. Raziya xon. Bilasizmi? Yaqinda Germaniyada xalqaro musobaqada meni otlarim birinchi o'rinni oldi. O'sha mukofotni evaziga vodiyda ko'p tarmoqli ferma ochmoqchiman. U yerda molxonalar, qo'yxonalar, hatto ki go'sht mahsulotlari uchun zavod ham ochiladi. U yerdagi 1000 gektar yerimdan 300 gektariga ekin eksa bo'ladigan suvli joylar. Shu biznesga sizni ham hamkorlik taklif qilmoqchi edim. Azamat aka, juda yaxshi o'ylabsiz. Biroq o'ylab ko'rishim kerak. Qirg'izistonning asl mollari, qo'ylari bilan sizni firmangizni ta'minlab turishim mumkin. Yaxshi bo'lardi. Eng asosiysi, yem xashakdan qiynalmaysiz, chunki vodiy bizga yaqin. Albatta. Hali sen mandan telefonni ko'tarmasdan qutilmoqchimisan? Hozir ko'rasan mandan. Shoshmay tur. Kecha
ko'rishimiz kerak edi. Indamay ketib qolding. Mehribonlik uyidagi qizing bilan xola qoldiray dedim-da. Xalaqit bergim kelmadi. Meni u bilan nimaga yaqindan tanishtirmading desam, oddiy psixologligimni aytib bugun ekansan-da. Chaqqonsan. Tushunmadim. Hech narsa. Sen tushunishga majburmasdan. Shunchalik zarur ekanman. Dilafruzdan ortib telefon qilsam bo'lardi. Har holda psixologingman. Telefon qilganim bilan baribir ochiq bo'ladi deb o'yladim. To'g'ri o'ylabsan. Rostdan ham ochiq edi. Chunki senga o'xshagan boshqa bemorlardan xabar olgan ketgandim. Qaytanga yaxshi bo'ldi. Senga ko'p vaqt sarf qilmayapman. Dilafruz paydo bo'lib, ishim ancha yengil bo'ldi. U ham salkam psixolog ekan. Koshki edi seni davolasa. Sen, bular noto'g'ri tushunyapsan. Nima bo'lganda ham men seni... Oddiy bemorimsan. Boshqa hech narsa emas. Endi ketishim kerak. Nima? O'sha boshqa bemorlarning yonigami? Sen ishing bo'lmasin. Bo'pti, mayli. Yaxshi qol. Voy, Nafisa, yaxshimisan? Sen telefoningni ham ko'tara olmaydigan bo'lib qolding. Ishlayotdim, eshitmay qopman. Hozir qaytarmoqchi edim. Bo'ldi qalay. Voy, tushunmadim Nafisa, tinchlikmi? Nima bo'ldi senga? Men nima qildim? Voy, men nima qildimmish? Pullarim qani? Pullaringni birga olib borganmiz-ku o'sha odamlarga. Menga umuman qizig'i yo'q. Men va'dasida turmaydigan odam bilan ishlamayman. Pullarimni tez qaytar. Men o'zim boshqa biznes qilaman. Senga ishongan men ahmoqman. Nafisa, o'zingni bos. Noto'g'ri tushunyapsan. Bu yerda sen o'ylagan narsa yo'q. Bilmadim. Bo'ldi qil. Yig'ishtirma bunaqa yolg'onlaringni. Senga pul kerakmi? Bo'l. Tez top. Senga bir soat vaqt. Shunda oilani qaqshatding. Aka-ukani bir-biridan ayirib yubording. Shuncha mehnatni qadriga yetmading. Senga bu ham kam. Pul yo'q. Voy. Nima? Tushunmadim. Nima deyapsan sen? Menga qara. Men sanichi, qamatib yuboraman. Men ishxonangga qo'shib yo'qotib yuboraman. Menga nima deyapsan sen? Qo'lingdan kelganini qil. Xohlagan joyingga bor. Rozilik xatlaringni olganman. Qatga borsang bor. Endi mana ishxonamdan chiqib ketaver. Boshqa bizda qilmay yo'qol. Voy. Voy. Menga qara. Men buni shunday qoldirib qo'ymayman. San bilanchi, keyin gaplashaman. Tushundingmi? Ikki barobar qilib qaytarib olaman. San men bilan bekor o'ynashding. Agar shu pulimni qaytarib olmasam, Nafisa ismimni boshqa qo'yaman. Tushundingmi?
iflos. Abonent apparati o'chirilgan yoki xizmat doirasidan tashqarida bo'lishi mumkin. Abonent apparati o'chirilgan yoki xizmat doirasidan tashqarida. Qayerda yuribdi? Qayerda yuribsiz? Telefoningiz ham ochiq. Keldim-ku. Telefonimiz zaryadka tugab qopti. Bemalol yurishingizni qarang. Xavotirlanadim demaysiz. Xavotirlandingmi? Mana yaxshiman. Xavotirlanganim yo'q. Menga desa yo'q bo'lib keting. Shunaqa degin. Kerak emasmanmi? Mayli, ketdim bo'lmasa. Keturing. Hop. Ey. Ey, o'tiring. Men gapiribsam? Ha? Mengami? Keling. Ketib qoladi deb o'yladingmi? Bo'pti, ketdik tezroq. Kech qolib ketdim. Yur. Sınav berib sınaydı takdir, bazen şafkat kılmaydı takdir, kim ne kılsa kaytadı apir. Barçasını Xudoga soldim, barçasını Xudoga soldim, barçasını Xudoga soldim, barchasini Xudoga soldim. Siz bu yerdamidingiz? Qalaysiz, keling. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Siz bu yerga hech kelmasdingiz? Oxirgi payt tez-tez keladigan bo'libsizmi? Ha. Davronni iltimosini yerda qoldirim kelmadi. Qanaqa iltimos ekan? Har safar mehribonlik uyiga borsam ko'nglim taskin topadi. O'zimni xotirjam his qilaman derdi. Sen bilan birga bo'lgan vaqtlarim ham xuddi shunaqa deydi. Shuning uchun bugun o'zini ikki karra xotirjam his qilsin deb keldim. Tovba. Endi balki sizni ko'rib, uni asabi buzilib qolar. Meni ko'rib har holda kamroq asabiylashadi. Balki. Shuning uchun menga hozir qo'ng'iroq qilib, nonushta tayyorlab turing deb aytibdilar-da. Bo'lishi mumkin. Chunki men unga ertalab qornim och deb aytgandim. Shungadir. Assalomu alaykum, Davron aka. Yaxshi keldingizmi? Va alaykum assalom. Sen 9 ga kelaman degandingku. Namuncha kech qolib ketding. Ozgina ishim chiqib qoldi. Davron aka, nonushta qilib olasizmi? Yo, rahmat. Ko'chada ovqatlanamiz. Yur ketdik. Yoqimli ishtaha sizga. Ko'rishamiz. Sen nimaga bu qizni jahli chiqaryapsan? Men unga hech narsa deganim yo'q. Menga nima foyda buni jahlan chiqarib? Bolalar to'g'risida gaplashib turdik. Sen kelding. Bo'ldi. Bo'pti, yur. Top.
Doston. Doston. Yaxshiyam sen bor ekansan. Bo'lmasa hozir umid qilishga ham imkon qolmasdi. Doston. Biz ham kutyapmiz. Hammasi xudodan ukam. O'zingni bosgin. Do'stam, o'zingni bos. O'zingni bos ukam. Do'stam, tinchlan. O'zingni qo'lga ol ukam. O'zingni bos. Tuzalib ketadilar tog'am. Tuzalib ketadilar do'stam tog'am. Tog'am albatta qaytadilar. Sizga yana bitta taklif bor. Agar yo'q demasangiz. Qanday sinish ekan? Qanday taklif ekan? Siz ko'p siqilmay onajon. Siqilsangiz, yana kasalingiz xuruj chiqib qolishi mumkin. Yo'q, hozircha hech qanday o'zgarish yo'q. Kutyapmiz. Mana ham odalarga ovorib olib keling. Bandasin qo'llasin yaratgan egam. O'zidan o'zgaga muhtoj qilmasin. Oxirgi bir kunlik umring qolsa ham, hayotda hech kimga kuning qolmasin. Agar ot musobaqada yutqizib qo'ysa, Qodirxonning holiga maymunlar yig'laydi. Muhtoj qilmasin. Oxirgi bir kunlik umring qolsa ham, hayotda hech kimga kuning qolmasin. Qancha umrim bor, buni bilmayman. Menga bergan sinovlaringga roziman. Yagona o'tinchim, bolalarim Kimlardir nol berib kesatmog'i bor. Ko'ksinga tiq qadab eslatmog'i bor. Kimlar Qodirxon do'stim, Qodirxon, pichog'ing har doim keskir bo'lsin. Beling baqvat bo'lsin. Sen kim eding biya? O'zlatmog'i bor. Hayotda hech kimga kuning bo'lmasin. Sen kim eding biya? O'zlatmog'i bor. Hayotda hech kimga kuning qolmasin. Yuragimdagi og'riq shu qadar kuchayadiki, u yarani hech qanaqasiga davolashning imkoni yo'q. Siz aytgan o'sha tagapas, sizga yoqmaydigan qizni ham baland to'g'risiga to'g'ri kelmagani uchun yo'qotdim dada. Bir o'zing bergani himmat bo'ladi, va yoki bilmasa hikmat bo'ladi. Bandasin bergani minnat bo'ladi. Hayotda hech kimga kuning qolmasin. Senga ham baxt kulib boqsa gar asta. Men odam qilganman deydi bir pasta. Do'stkinam ba'zilar shundayin pasta. Unaqa deyma. Hammasini boshidan boshla. Dunyo asli sinov so'qmoqlari ko'p. Omadingni dushman tortib olmasin. Bu yo'lda yiqilib tortsang-da azob. Hayotda hech kimga kuning qolmasin. Sen bilan gaplashib olishimiz kerak. Bugun to'yingiz bo'lgan bo'lsa,
Uyalmaysizmi? Bu oxirgi marta ogohlantirishim. Pullarimni joyiga qo'yib qo'ylaring. Hayotda hech kimga kuning qolmasin. Onam bizni sog'indim. Yashagim kelmayapti. Qani edi meni otam bir kun yonimda bo'lsa.